Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar, muhtaram teletomoshabinlar. O'zlarining fikr va mulohazalari bilan ko'rsatuvimizni tayyorlashda ko'mak berayotgan e'tiborli muxlislar. Tarannum ko'rsatuvi yana sizning xonadoningizda mehmon bo'lib turibdi. Turonning tuprog'i bezalmish kuydan, Navoga payvanddir rayhoniy bo'ylar. Dunyoda totliroq qo'shiq topmadim. Bu vatan bag'rida har ko'ngil kuylar. Haqiqatan ham bulbulning oshiyoni osoyish va oroyish bog' bo'lgandek go'zal diyorimizda hofizlar, xondalar ko'p. Ularning ijrosidagi qo'shiqlar esa ko'pchilik san'at ixlosmandlarini o'ziga rom etyapti. Mana shu ozod va obod yurtda xonandalarning go'zal xonishlarini sizning e'tiboringizga havola etishdan charchamaylik biz ham. Ko'rsatuvimizning mehmonlari bilan tanishing. Qashqadaryo vohasining So'lim yakkabog'idan xushovoz xonanda Bekmurod Jo'rayev hamda ularning shogirdlari Bahodirjon Xolmurodov. Bekmurodjon, bolalik chog'ida hamma ham qo'shiq aytib ko'radi. Xonish qilib ko'radi. Keyinchalik esa ana shu orzu-umidlar kimnidir san'atning katta olamiga yetaklab kiradi, kimgadir esa orzu havas bo'lib qoladi. Boshqa sohaning egasi bo'lib ketadi. Lekin qalbida ana shu san'atga bo'lgan muhabbat, bilasizmi? Ona haqidagi, vatan haqidagi qo'shiqlar bilan kirib keladi. Agar qo'shiq aytayotgan bir bolaga qaraydigan bo'lsangiz, albatta uni qalbida birinchi onaga bo'lgan mehr bo'lgani uchun ham, otaga bo'lgan mehr bo'lgani uchun ham yo ota yo ona haqida yoki vatan haqida kuylaydi. Nima uchun shunaqa ekan, bilmaysizmi? Endi har bir san'atkor, o'sha ijodkor, xonanda albatta vatan haqida, ona haqida qo'shiq kuylaydi. Çünkü her bir insanı işte bir voyaga yetkinçe onalar bir qancha mashaqqat bilan voyaga yetkazadi. Çünkü her bir san'atkor istaydi bir ota ona haqida ashula etish, vatan haqida ashula etish. Shular jumlasida men ham albatta shu mana shu jamiyki onalarimiz haqida qolaversa o'zim onam hayotlar shu onam haqida bir ko'p ashullar aytganman. Konsertlarda yaxshi kunlarda shu bugun ruxsat bersanglar shu jamiki onalarimiz qolaversa o'zimni bir onam haqida bir ashula yaratib kelganmiz. Do'stlarimiz bilan ijozat bersanglar o'shani ijro qilib bersak. Xo'p, ijozat berishdan avval onalar haqida qo'shiq juda ham ko'p dedik. O'zingiz ham 3-4 ta qo'shiq aytgan ekansiz. Albatta. Hozir ijro qilib bermoqchi bo'lgan qo'shig'ingiz nimasi bilan farq qiladi boshqa ona haqidagi qo'shiqlardan? Onalar haqida aytilgan ashulalardan farq shundaki shoir go'yoki meni bir qalbimdan, bir mehrimdan ko'chirib yozganday, shu qolaversa shu o'zimni shu bir onam uchun yozilganday o'sha she'r bo'lgani uchun men shu ashulani yaratdik yigitlarimiz bilan. Hozir shu ashulani bir ijro qilib bersak. Bajondil tinglaymiz. Hey, kimseye
canım olacağım mey burnunuz ni basal mas koyalar han bihriniz ni tosal mas saratonda sabah bulup kısalmaz bu dünyada sizden özge hiç kimse ona canın urnin izni basalmaz bu dünyada olmaz.
birge birge min min legel aşığım xəmeyi ona canım urnin izni basallar ona canım urnin izni basallar. Yaşayın, selamat bulun. Hakikaten ham güzel koşuğu bopta. Analarını nazarında hiç kim oranını basalmaydı. Dünyada ana bitti, vatan bitti deyip becizge yetişmeydi. En esasisi biz kabul farzandlar bo'laylik. Ota analarımız bizni go'daklik paytimizda barcha injiqliklarimizga chidashgan. Endi asosiy vazifa, asosiy masala ota analarımız qarib biroz injiq bo'lib qolgan paytlarda ularning injiqliklarini biz ko'taramizmi? Albatta, har bitta farzand o'z ota-onasini duosini olsin. Har bitta oilada farzand o'z ota-onasini ehtirom qilsa, hurmat qilsa, demak jamiyatimiz ana shunday hurmatli oilalar bilan to'la bo'ladi. Bugungi ko'rsatuvimizga shogirdingiz Bahodirjon Xolmurodov bilan birgalikda tashrif buyurdingiz. Bahodirjon bizni avvalgi ko'rsatuvlarimizni birida ishtirok etib, o'z qo'shiqlarini teletomoshabinlarga taqdim etishga ulgurgandilar. Bugün qanday qo'shiq aytib berasiz Bahodirjon? Bugün ko'rsatuvga ustozim bilan bir maslahat Farmon Xudoyqulov so'zi bilan shunda ko'ngling to'lurmi jonim degan qo'shiq tayyorlab kelganmiz, ruxsat etsangiz, ozandalar jo'rligida o'sha shularni ijro qilib bersak. Sizni to'g'ri tushungan bo'lsam, demak, hozirgi qo'shiq yangi qo'shiq, ya'ni premyera, shundaymi? Albatta, yangi qo'shiq. Demak, yangi qo'shiqni birgalikda tinglaymiz. Marhamat. Şunda köylen tulurum canım, tulum
ayni kulda tutayın, yıldızlardan marjan tuzayın. Tulum ayni kulda tutayın, ey yıldızlardan marjan tuzayın. Şunlar bilen köksin biz ayın, ey şunda külün tulur mu can? Şunda külün tulur mu can? Şunlar bilen köksin biz ayın, ey şunda külün tulur mu can? Ey şunda külün tulur mu can? Şunda külün tulur mu can? Yaşayın, salamat bo'ling. O'ylaymiz ki, qayta-qayta ijro qilingandan keyin bu qo'shiq yana sayqallanib, o'z muxlislarini topadi. Repetitsiya jarayonida bir qo'shiq meni uzoq-uzoqlarga, vodiy bo'ylab, tog' bag'riga, o'sh tog'larga yetaklab ketdi. Bilasizmi, Rasuljon Uraimjonov deganda Zabardast hofizni yetuk xonandani ko'z o'ngimizga keltiramiz. Ustoz san'atkor ijrosidagi juda ko'p qo'shiqlar elga mashhur bo'lgan. Siz ana shu qo'shiqlarni birini izlab topganga o'xshaysiz. Har bir san'atkorlarimiz bir o'zlarini yo'llarini topguncha, bir shakllanguncha ustozlarimizni ashurlarini aytib, bir shakllanishadi. Mana shu O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist Rasuljon Uraimjonov ustozimizni ashurlarini bir yoshligimda eshitganman. Shu bir ashurlari menga o'sha bir yuragimda o'rtirib qolgan. O'sha qandoq qilay oy jamoling ko'rolmasam degan Akmal Po'lat so'zi bilan. Endi balkim ustozimiz o'zlarini aytganday qilib aytalmagandirmiz. Lekin biz o'shanga bir o'zimizni yuragimizdan chiqqan bir nolalarimiz, bir qanaqadir yo'limizni qo'yib aytdik. Endi kamchiliklari bo'lsa ustozlarimizdan uzr so'raymiz. Bilasizmi? Bu qo'shiqni ijro qilish barobarida siz ko'pchilikka ustoz san'atkor Rasuljon Uraimjonovni ko'p qo'shiqlarini eslatishingiz mumkin. Albatta. Bugungi kunda ham ustoz ijod qilyaptilar. Ijod bilan bandlar, yangi-yangi qo'shiqlarni yaratib bizdek shogirdlarga taqdim qilyaptilar. O'ylaymizki, ustozni o'zlari ham xursand bo'ladilar. Demak, hozir birgalikda tinglaymiz. Rahmat. Qandoq qilay oy jamoling ko'ra olmasam, mehrim to'lib yonginangda yura olmasam. Ay cemalin kura olmasam, ey mihrin tulup yan gilende yura olmasam. Laksada ko'rgan sari chamallarga nurin sochib oy botadur, sevganimni eslab har kun tong otadur. Ay baylaman jodu ko'zli adosman, shu go'zallik
min aşkı şeydası meney Ekmel dili sigardan şaddır bilinge Biz tamam ya yalla gül ya aytip kirin Ekmel dili sigardan şaddır bilinge Biz tamam ya yalla gül ya aytip kirin Kılay ay cemalin kuralmasam ey Mihrin taşı yan girenden duralmasam Kaldak kılay ay cemalin kuralmasam Tolup yan girende yura almasam Es salamet buleyin Bizi korsatuğumuzda iştirak etken uçuşçularımız, hanendelerimiz Ustazlarını icat namunelerine kol uğrarkenler Elbette Ustazlar dek kılıp icra kılış kıyın. Lekin imkan derecesi de ana şu ustazlarını icrası yetkazıp icra kılış ki hareket kılı yapmaz. Öyleyemiz ki sizin icra ingizdeki uşbu koşkan köpçülükke makul gelse acabmaz. Yende ustazlar hakkı da yapardık. Ustazlarını bir mabir yad edip otsak. Ben Kaşkadarya vilayeti Yakkabog tumanida madaniyat üyüde işlegemem. Ko'p yil o'sha yerda ustozlarim bordilar, hali ham bor. O'sha Nuriddin Shaymardonov, Ahadjon Xolov degan ustozlarimiz, akalarimiz. Qolaversa mana elimiz, yurtimiz tanigan san'atkorlar, Tojiddin Murodov, aka-uka Hazrat Xulovlar, keyin Xolov Nazar Narziyev degan ustozlarimiz bo'lgan bizda o'sha yerda birga ijod qilganmiz biz. O'sha yerda madaniyat uyida birga ishlaganmiz. Qolaversa keyin O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist Muhammadjon Shokirov bilan hamkorlikda biz ustozimiz bilan ancha ishladik. Keyin ko'p san'atkorlar bilan yana bir birgalikda ijod qildik. Shulardan birlari mana bir qalbimda, yuragimda bir qolgan inson O'zbekiston xalq artisti Nuriddin Haydar bilan biz bir Mana shu Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi ma'naviyat va ma'rifat markazida mana shu inson bilan bir ishlash nasib qildi. Biz ikkalamiz ustoz shogird bir aka-uka bo'lib bir ijod qildik. Hozir kunda endi mana shu ustozimiz o'tib ketgan bo'lsalar ham shu kishini bir yo'llari qolaversa shu aytilmay qolgan ashulalarini bir xalqimizga yetkazish niyatidaman. Şu ustozim bir ashularni oxirgi aytgan ashulalari buni ko'p san'atkorlarimiz ham aytishdi. Ustozimni bir yuragidan chiqqan qolaversa shu birgalikda o'tirib ijod qilganmiz bu ashulani. Shamsiddin Sadoiy so'zi bilan davlating borida, avjing zo'rida yo'qlab kelar hatto begonalar ham degan bir ashulalari bu xalqimizga Nuriddin akam orqali yetib borgan. Şu ruhsat verseniz, şu aşılarını ben bir icra edersen. Begim Hocam, hoşunu dinleştiğinden evvel barça tire tamoşabilirlerimizge, yurttaşlarımızge, halkımızın sevimli sanatkarıge aylengen, halkımızın kalbiden çukur joy egellegen Uzbekistan halk artisti Nuriddin Haydarovni eslettiğiniz. Evet. Siz hakikaten çinekem şagirdlerisiz. Nuriddin akaning şagirdleri ko'p. Biz ham şagird hisoblanamiz. Judayam acayip insandılar. Lekin Şagird sıfatıda. Başkalar bilmeyen kaysi hislatlarını bilesiz ustozni. Nuriddin aka men juda bir nima deydi bir
boş vaktlerin şu insanda ben öyle bir kem bulardılar da kaçan bir boş bugün vaktlerde sikin telefon kılıp ya bir ana kılıp Bekmen hocam sikin üge kilin şu borardım ustazımı ki o işkona diyen bilmemiz her gün lakin borup üylerde ya bir başka cahilerde oturup şu sanattan taşkar bir az gene gepleşeylik bir yakşı yakşı bir ana kılar ki başıdan otken o şey yaşlıge dage Nurdin ekemem şey o'zidan o'zi bir kelib san'atkor bo'lmagan ekanlarda, u kishi ham juda qiyinchiliklar bilan chiqib kelgan ekanlar. O'shalarni gapirib berib, keyin bir shu yo'l kelganda bir bir bazimda o'tirganimizda ham Bekmurodjon, mana shu ashularni, shu davlatingni sandan eshitsam bir qanaqadir yuragim bir taskin topadi. Derdilar. Shu mana shu ashularni bir so'zlarida endi shoirdan uzr so'ragan holda şu Nuruddin'den yodgar menga bu qo'shiq deb aytganman şu ashulani. Şu o'ylaymanki endi qo'limizdan kelganicha shu elimizga manzur bo'lsa kerak shu ashulani ruxsat bersangiz ijro qilib beramiz. Agar sizning ijroingizda ko'ngillari taskin topgan bo'lsa, ruhlari shod bo'lsa ajab emas. Demak, hozir birgalikda ustozni eslab ana shu qo'shiqni tinglaymiz. Marhamat. Kecha yonginamda
Yaşayın, salamat bulun. Koşunu tinglash beraber de hayranından bir narsa bo'ldi. Hazır ko'pincha san'atkarlar arasında, yosh ijrochilar arasında, xalq orasida bir gap bor. Nimagadir yangi zamonaviy qo'shiqlar uzoq yashamaydi. Shunday qo'shiqlar borki, umr boqiy qo'shiqlar bo'ladi deb. Umr boqiy bo'lishiga sabab men nazarimda qo'shiqda milliy ohanglarni borligi ekan. Albatta. Qarang, mana hozir qo'shiqni tinglash barobarida qaysi qo'shiqqa o'xshayapti, qaysi ashulaga o'xshayapti, tahlil qilib o'tirdim. Qaysidir qo'shiqqa tortadigan joyi bor, qaysidir ashulaga yaqin joyi bor. Demak, xalqning ohangidan yot emas. Begona ohanglar kelmagan. Begona nolalar yo'q. Bu xalqni milliy nolalari desak, mubolag'a bo'lmaydi. Va albatta ustoz san'atkor Nuriddin Haydarovni o'ziga xos ovozini shirasi bordiki, bu shira ham takrorlanmas shira edi desak xato qilmagan bo'lamiz. Qo'shiqni ijro qilish jarayoningizda ana shu shirani qandaydir his qildik desak yanglishmagan bo'lamiz. Salomat bo'ling. Sizning ham ijodingizga kamolat tilaymiz. Ustoz san'atkorlar kabi sizning ham qo'shiqlaringiz kelajakda uzoq yillar yashab, xalqning qalbidan chuqur joy olishiga biz niyat bildiramiz. Bekmurodjon, biz ko'rsatuvimizni boshida ona haqida, vatan haqida gapirdik. Har bitta inson o'z onasini qadrlagandek, o'z tug'ilib o'sgan tuprog'ini ham qadr qiladi. Siz mamlakatimizning eng so'lim go'shalaridan biri, Qashqadaryo vohasining farzandisiz. Diyorimizning qay go'shasiga nazar qilmang, Farg'onani o'ziga yarasha ta'rifi bor. Xorazmni o'ziga yarasha, Samarqand va Buxoroni o'zgacha
tavsif ve tarifi var. Qashqadaryoni qanday ta'riflaymiz? Men ham şu qanaq qilib endi Qashqadaryoni bir Qashqadaryo haqida kuylamasam, Qashqadaryo haqida bir she'r aytmasak. Bu Qashqadaryoni bepoyon cho'llarini, mana shu tog'larini, bepoyon mana shu bog'larini qolaversa mana shu güzel güzel kızlarını, palvon yigitlarini bir yaxshi yaxshi hofizlarini mi kuylamasam men ham bo'lmas. Shu yurtni o'g'liman deb yuribmanmi deng? Ha. Shuncha endi bir ruxsat bersangiz, Qashqadaryolik shoir Ismoil To'xtamishov qalamiga mansub Qashqadaryo degan bir she'rlarni ashula qilganmiz. Bahodirjon shogirdimiz bilan shu ashulani bir chiroyli qilib ijro qilib bersak. Qani chiroyli qilib ijro qilib beringchi, biz tinglaylik. Rahmat. Qashqadaryo bu diyorim, mas etay dildan seni. Qashqadaryo bu diyorim, mas etay dildan seni. Olis ketsam suragimdu, o'zga bir dildan seni. Olis ketsam suragimdu, o'zga bir ildan seni. Bog'laringda shol ko'ram, yayragayman faqritib. Aslo hech kam turmagindu, o'zga bir ildan seni. Aslo hech kam turmagindu, o'zga bir ildan seni. Sahroga bog' yashnatib, qotillikdir qo'ymagay Ismoil tildan seni. Qotillikdir qo'ymagay Ismoil tildan seni. Qashqadaryo bo'r diyorim, mas etay dildan seni. Qashqadaryo bo'r diyorim, mas etay dildan seni. Olis ketsam suragimdu, o'zga bir ildan seni. Olis ketsam suragimdu, o'zga bir ildan seni. O'zga bir ildan seni. Yaşanglar, salomat bo'linglar. Haqiqatan ham aytib o'tganimizdek, vatanimizning har bir go'shasini alohida alohida ta'rif qiladigan bo'lsak, ta'riflarga sig'maydi. Mana shu qaysi sohani egasi bo'lmaylik, qaysi kasbni egallamaylik, vatan ravnaqi yo'lda xizmat qilish barchamizga nasib etsin. Yurtimiz obod bo'lsin. Men dunyoni nima qildim, o'zing yorug' jahonim, o'zim xonman, o'zim sulton, sen ganji Sulaymonim. Avvalo hammaning xonadoniga ro'shnolik, fayz va barakot to'lsin. Mana shu obod va ozod yurtda sizlar bilan yana tarannum ko'rsatuvida uchrashishga nasib etsin deymiz. Shuning bilan ko'rsatuvimizni yakunlaymiz. Yana tarannum ko'rsatuv orqali ko'rishguncha xayr, sog', salomat bo'ling do'stlar.